Mashaalloh, mashaalloh. Ramazon shukuhi, ibodatga quvvat bo'lsin. Mana hojilarimizga saharlikka повар larimiz shuncha xizmatlar qilib, Alloh rozi bo'lsin, qo'llari dard ko'rmasin. Mana bahorda свежий чеснок lar, mashaalloh, mana bu san'at, qarang san'atni. Mana limonlari, qalampirlari. Alloh ibodatga quvvat qilsin, mashaalloh. Bu saharlikka bo'lgan tayyorgarlik. Ramazon shukuhi, mashaalloh, mashaalloh. O'zbekona o'zimizni taomimiz saharlikka shovli ekan, mashaalloh. Birinchisiga manpar ekan. Alloh rozi bo'lsin, mashaalloh. O'zimiz to'ylardagi manparlar. Mana har bir kishiga mana bunday kulchalar. Alloh rozi bo'lsin, mana suvlar, mana bu joyda kofe, choy, ko'k choy, pamil choy. Ibodatga quvvat bo'lsin. Alloh taolo tutgan ro'zalarimizni qabul etsin.